Shunaqa ro'yxat qilamiz. 4 ta, 5 ta kelinlar bor, mana bu oila, shunday oila bor, er xotin bor. Misol uchun 2 ta qizi bor, 2 ta o'g'li bor. Hammasini olaylik. Shu umuman ajrim bo'lmagan oilalar degan narsani ro'yxatini qilasizlar. Ajrashmagan, o'g'li ham ajrashmagan, qizi ham ajrashmagan, bu namunaviy oila, o'zi ham yashab kelyapti. Mana shular ro'yxatini qilasizlar. Men Asvat Nosirishga aytdim, yanagi hafta avtobus yuborib bir kecha yotog'i bilan Samarqandga ziyoratga boramiz. Namunaviy oilalar. Haligi o'g'lini uylantirib, kelinimdan til topisholmasdan darrov birovning qiziga "Sen ket, o'g'limga boshqa onasi o'tmagan, olib beraman" deydigan qaynanaga alam qilish uchun ajralmagan qaynalar yo'q. Agar keliningizni ajratgan bo'lsangiz, avtobusga minmaysiz. Yarashasiz. Namuna qolganlarga alam qilsin, qolganlar o'rgansin, havas qilsin. Namunali o'zbek oilasi bo'lish kerak. Bu siz aytib borgan qizam, siz aytib borgan bitta bolasi bilan baligi 2 yilda tug'mar deb haydab borgan qizam kimdir qizi. Ko'p kutmaydi, 3 yil, 4 yil, 5 yil, 6 yil o'tadi, o'sha nevarangizdan o'zingizga qaytadi shu narsa. Qaytadi. Birovning bolasini qaqshatmaydi.